Aleyküm selam anlatayım. Orada internette zarova topuş yollarına forex strukturası yoşayan bir türlü yollamadınca. İki kare yolu yoktu. Bittesi binarda opsiyon değildi. Seri topuşun Ali Trade yoşayan. Bunlar da karama ligin var. Şunu, şunu. İkincisi aksiyalar. Kampanyalar. Mark öyle adını diyor ki aksiyalar banktan bir ücretim aradan sot korunan öyle adını. Yakında brolarım Mahmut Oluki telefonda yap ilo var ara çıktı diyor ki. Online işte ilo var orada değil. Kul tikası du. İşte aksiya sot korasız. Mane ne bak kıyan derse işte halk kıyan derse. Eğer işte ilo var buradan gel yok olup olsa eğer buradan yap yok olup gitap. Öşende aksiyamızı kanay bile daha sıkıyor. Buna kadar online ilo var orada değil. Aksiya sot olur. Rahmat sal umumiyoq savol beryapsiz. Ya'ni iqtisodiy strukturani islom iqtisodni bayni halol dedi. Aslida halallohul bay'a dedi. Bay halol. Bayni o'zini shartlari bor. Har qanday nizoga olib boradigan shartnomalar botil, fosil sharti bor. Riboga aralashgan shartnomalar harom. Bay o'zaro rol shartnoma bilan amalga oshishi kerak. Halol shartnoma bilan. Endi aksiyalar, aksiyani umumiy gap bu. Masalan bir katta fabrika ochdim men. Fabrikaga 100% haqdorman. Men endi bu fabrikada sheriklar va fabrikani narxini, ya'ni sifatli narsa ishlab chiqarayotganim uchun narxini oshirish uchun sheriklar taklif qilaman. Aksiya chiqaraman. Meni fabrikamdagi 100%lik hissamning 5%ini sotaman. Masalan deylik 10 mingga sotaman. 5%i 10 ming bo'lsa, 50%i 100 ming bo'ladi. Meni zavodimning narxi 200 ming bo'ldi. Siz 5% olsangiz shunaqa bo'ladi. 5% tushgan foydadan sizga foyda borib turadi. Bu joizmi? Joiz bu aslida. Nimaga siz sherik sot pul tikyapti, zavod ishlayapti, halol shartnoma qilyapti. Lekin forex shartnomalari islom ummatini bugungi kun ulamolarini ittifoqi bilan harom, to'g'ri emas, joiz emas. U joyda nasiya savdolar bor. Noma'lum shartnomalar bor. Ya'ni buni ichida battik bu yerda ko'rganlar bormi, yo'qmi bilmadim. Bir bola forex to'g'risida internetda 2000 ga yaqin odamni to'plab olib guruhni. Shariat bo'yicha joiz bu deb hamma yoqqa jar solib yurgan ekan. Menga kimdir tashadi shuni. Men keyin jonli efirda gapirdim. Nojoiz. Forex to'g'risida falon ulamolar mana bu asosga ko'ra harom deyishgan buni. Desam haligi bola qidirib men topib keldi. Keyin o'zimizni bu joyda o'tirib gaplashib jonli efirni yoqib qo'ydim. Shariat bo'yicha bir soatcha gaplashgan bo'lsak mutlaqo nol. U foydani halol deb yuribdi. U ribodan keladimi, haromdan keladimi farqi yo'q bolalarga. Foydami foyda, halol deb yuribdi. Gapni orasiga islomiy deb kelsa bo'ldi. Bittikda joyda ishlatsa bo'ldi. Islomiy desa halol bo'lib qolarmish. Unaqa emas. O'sha bolalar meni oldimda ha, men bilmadim, sizga olib kelaman keyin deb ketdi. Hozir ana bu show bizneslarni boshini aylantirib yuribdi ekan. Ya'ni tan olgani yo'q. Forex sistemasi tillo, neft, har xil aksiyalarni ko'rsatadi, nasiya savdo bo'ladi ko'proq. Maqsad o'tda tillo bo'lmaydi, uni ko'rmaysizlar. Tilloni va'da qilishadi, ola olmaysiz uni. Olsangiz ham nasiya bo'lib qoladi, to olguningizdan narxi o'zgarib ketadi. Ribo bo'ladi, bu joiz emas. Bizda o'zi shu talabalar ichida ham iqtisodga qiziqish, mutaxassislikni shunga yo'naltirishga harakat qilish kerak. Islomiy iqtisod bor. Hozir bundan keyin bunga ehtiyoj ko'payib boradi. Hozir islomiy banklar to'g'risida alohida takliflar, hukumat doirasida takliflar bo'lyapti. Kirsin islomiy iqtisod, islomiy banklar. Qancha odam bunga qarab turibdi, ishlaydi. O'sha strukturalarni o'rganish kerak. Halol tijorat keng maydoni. Harom tor juda ham. Odamlar hozir o'sha oson pul topaman deb haromni o'ziga o'zini urib qo'yibdi. Bundan ehtiyot bo'lish kerak. Savolingiz umumiyroq, shuning uchun men umumiyroq javob berdim. Aniq iqtisodiy strukturalarni nomini aytib bitta-bittadan tahlil qilish uchun ancha gap kerak bo'ladi.
umumiy ma'noda forex joiz emas. Seven epsilonlar joiz emas. Adn xbetlar joiz emas. Totalizatorlar joiz emas. Qimorga, nasiya savdoga, pulni puliga urushtirishga aloqador ribo shartnomalari ustiga qurilgan shartnomalar joiz emas. Bular kapitalizmning o'yinlaridan. Kapitalizm sistemalari odatda iqtisodiy ma'noda o'sish harakatida yurgan, lekin hali o'sishga kelmagan mamlakatlarni shu usullar bilan aldashadi. Oson pul topish yo'li. Ahmad Boy sistemasi. Pulni beradi, o'zini pulini o'ziga oylik qilib berib, eng tepaga borganda pastdagi hammani uxlatadi. Pastda eng oxiri qo'shilgan uxlaydi. O yuqoridagilar 3-4 so'm foyda olib turadi. Nimaga? Pastdagining evaziga. O'tda iqtisod yo'q, o'tda rivojlanish yo'q, ishlab chiqarish yo'q. Sizga ko'rsatadi xolos. Turkiyada Tosun degan bola bor, Tosun. Laqabi Tosun o'zi. Ko'rsangiz, yosh bolaga o'xshaydi, soddaga o'xshaydi, 77 ming odamni uxlatgan. 77 ming odamni televizorlarda reklama qilgan. Xuddi shunaqa sistema. 50 ming so'mga sigir sotaman degan. Oldindan pul tikasiz degan. 100 ta sigirga pul tikkan odam, 100 ta 5 millionga misol uchun, yoki 50 millionga, 1000 taga tikkan 50 millionga. 50 millionni olgan bundan bu kishiga tikkaniga 10 mingini bergan, yoki 1 millionni bergan, sizni foydangiz 49 million naqd qo'lda turibdi. Nariga odamdan 100 million olgan, nariga undan oldingisiga 5 million bergan. 135 million qo'lda naqd. Ko'tarib milliardlagan pulni uxlatgan. Urugvayga qochgan, hozir ham tutgani yo'q uni. Nimaga? Yangi iqtisodiy harakat. Bunga 2 yil bo'lgani yo'q, Turkiyada bo'lgan ish, 2 yil bo'lgani yo'q. Xalq mana shunaqa narsalardan ogoh bo'lish kerak. Arzon, tekin narsa qopqonda bo'ladi. O'shaning uchun bu internetdagi bunaqa narsalardan ehtiyot bo'lish kerak. Sizlar buni to'g'risini tushuntirishingiz kerak. Xo'p, bismillah.